Barcha qozoq urug'lari va nihoyat bir bo'lib, yovga qarshi yelkama-yelka turib jang qilishga yig'ildik. Oyratlik Namchi botirni qaroqchilarini ortga qaytmaydigan qilib, Olatog'dan haydab chiqaradigan kun yaqin. Kimni yuborgan ma'qul? Bu yerda eshitishimcha, Allar ko'sa yurgan ko'rinadi. Endi shu bilan biz qayta yuz ko'rishmaymizmi? Yer keng, go'zalim. Bizni tunamoqchimisan? Biz ko'zi ojizlarmiz. Chorak, Yarim tanga. chorak tanga, chorak tanga, chorak. Aldar bo'lsang kerak, a? Aldarni izlab yuribmiz. U endi kiyiladigan eski ko'ylaklar. Boshqa hech narsa yo'q. Mana qarang. Bu nimanikida? Quyruq moyi-ku. Astag'firulloh. Yomon xabar olib keldim. Kenja o'g'lingiz Tayman Oyratlarga asir tushib qoldi. Guemchi Tayjining qizi. O'z tuman boshchisiga uzatmoqchi ekan. U yerlarda yuraging siqilib, zerikadigan bo'lsang, o'zim olib ketaman. U mening otam emas. Biroq men aytganimni qilaman. Ming la'nat senga! Ayyorlikda senga yetadigani yo'q. Sendek aql hech kimda yo'q. Darvozadan kirgan hech kimni yaxshi ko'rib, boshiga ko'tarib bunday hurmat qilmagan. U hozir qayerda? Xonzodaning uyiga kirishga hech kimning haqqi yo'q. Kechir meni, uka! Hech qachon Shuning yo'lini bilasanmi? Nega men?